Isming Nurullomi seni? Ha, aka. Krossovka berib ketgan ekan akam, tezlashtir bu. Aka, tushib olasizmi? Tili chiqib qoldi. Ha, pulingni olganingdan keyin olib kel, tezlashtir. Bu tez tez. Nechi pul o'zi? Aka, 1000 bor uzr, shunda o'zingiz olib ketib oling, iltimos. Olib kel, haqqingni olasan. Tezlashtir. Давай, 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 tez bo'l. Aka, uzr, shunda ovozingiz yaxshi bo'lardi. Abbos nima deyapti? Men pulingni ol. نرای ناله کردن نیم سایل حسین چری گیره کردن نیم سایل بابا ودا گردم دنیا کردن ناله. Aka, uzr, uyingiz adresini berganimda olib borib berardim, aka. Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi?